A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Hammaning ko'ziga chiroyli ko'rinish duo berdi ushbu. Bismillahir rohmanir rohim. Allohumma irham Aba Bakrin va Umara va Uthmana va Aliya wal Hasana wal Husayna va Hamzata wal Abbasa ridvanullahi alayhim ajma'in wa ala kafati man amana bil kitabil mubin wa ala man tabi'ahum wa ahabbahum ila yawmiddin wahshurna ma'ahum fi zumratis solihin. Bu duoni xalqning ko'zida ulug' bo'lish niyatida o'qigan kishi hammaning ko'ziga haybatli, salobatli bo'lib ko'rinadi. Biror ulug' inson huzuriga borishda 3 marotaba o'qib, qo'liga dam solib yuziga surib borsa, yaxshi muomala ko'radi.